Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, avtoselda podpischiklari. Bugun sizlarga egalardan Gentra mashinamizga tutdi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rib turganlaringizdek, alyumin rangda. Ideal holatda mashinamiz. Hech yerida udar yo'q. Kraskalangan yerlari bor. Mashinamiz ikkinchi pozitsiyada bo'ladi. Bakoydan o'ldiqli. Orqadan tonirovka bo'lgan. Motor Ходовой boshqa yerlarda hech qanday ish yo'q. 190 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Ikkinchi pozitsiya. Buni bu yerdagina akvaprintlardan bilsak bo'ladi. Mebelni akvaprint. Holati ideal, kuzovundan ishi yo'q. Akkuratnik qarab haydalgan mashina. 190 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Bu mashinamizning narxini obunachilarimiz uchun 85 million so'm atib qo'yib beramiz. Sizga bo'lsa, bemalol kelib turib savdo qilib olsangiz bo'ladi. Egalardan sotib olib turibdi mashinamiz. Hech endi ular yo'q. Endi Nexia puldan sal razniyatada, lekin 85 million so'm sizda 15-yil ideal sosteniyadagi Gentra mashinani minsangiz bo'ladi. Albatta, nega avtosel salonimizga kelib kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Shunday ideal sosteniyada zo'r narxdagi mashinalarni sizlar uchun chiqarib berishda davom etamiz va sotuvda boshqa har xil turdagi mashinalarimiz bor. Bemalol kelib savdo qilib qaytasangiz bo'ladi va sotiladigan mashinalar bo'lsam bemalol olib kelaverasizda. Narx pulga qaytatib olamiz, yo bo'lmasa qimmat bahoda sotib beramiz. Hammangizni kutib qolamiz.